chaqaloqlarning qo'llariga ko'z tegmasin deb munchoqlar taqib qo'yish bid'at ekanligini bilamiz lekin duo oyatlar yozilgan tumorlar taqib yurish mumkinmi mü? bu savol faqat chaqaloqlarni o'zlariga tegishli bo'lganda nihoyatda to'g'ri savol hisob bo'ladi Dar haqiqat kichik yoshdagi go'dak farzandlarning ko'z tegmasin degan ma'nosida e, munchoqmi yoki ya yana boshqa narsalarni taqib qo'yish bu bidat xurofat mumkin emas mo'min musulmonlarga mutlaqo to'g'ri kelmaydigan narsadir lekin oyat yoki hadislarda kelgan duolarni yozib bolalarga taqib qo'yish mumkinmi mü? deydigan bo'lsak yosh bolalarning o'zlari qur'on oyatlarini yodlash imkonlari bo'lmaganligi uchun yoshliklari uchun tili chiqmagan yoki hali yodlash qobiliyati yo'q bo'lganligi uchun bularga demak abdulloh ibn umar roziyallohu anhuni qilgan ishlariga taqlid qilaroq shu oyatu duolarni yozib taqib qo'ysa mumkin buyuk sahobiy ikkinchi xalifa umar odil roziyallohu anhuning o'g'illari sahobalarni ichida eng olim va eng taqvodor va payg'ambar alayhialotu vassalomga sunnatlariga eng ko'p ergashuvchi shaxs sifatida tanilgan zot abdulloh ibn umar ana shu kichkina chaqaloq bolachalarga o'zlari qur'on yodlaydigan bo'lguncha davrda oyatlardan yozib taqib qo'yganliklari bor ekan ana endi aqlini topib oyatlardan yodlash qobiliyatiga ega bo'lganda bu narsa durust bo'lmay qoladi endi har bir shaxs unaqa ko'z tegishidanmi yoki boshqa biror narsadanmi saqlanish uchun o'zi oyatlarni o'qib o'ziga dam solib yurishi kerak avvalo iymon e'tiqodni har bir narsa alloh taolodan ekanligini qalbiga jo qilib unga qattiq ishonmog'i lozim keyin esa ana shu qur'on an oyatlarini o'qib yotayotganda ham turganda ham ko'chaga chiqayotganda ham o'ziga dam solib yurishi tavsiya qilingan hadis shariflarda xususan oyatul kursi chorqul deb bizda ma'lum bo'lgan qul ya ayyuhal kafirun qul allohu ahad qul avdu birobbil falaq qul avdu berobbin nasiy suralarini yasin surasini yana shunga o'xshash bir qancha sura va oyatlarni o'qib o'ziga dam solib yurish tavsiya qilinadi yana qaytarib aytamiz katta yoshdagi odamlarning barchalari esini tanigan ya'ni o'spirinlardan boshlab hamma hamma o'zi o'qib o'ziga o'zi dam solib yurish bu bor narsa lekin tumor taqib olish va shu tumor mani ko'zdan saqlaydi har xil balo ofatlardan saqlaydi deb e'tiqod qilish mutlaqo mumkin emas faqat kichik yoshdagi bolachalarga bu narsa o'zlari hali bu darajaga yoshga yetmaganlari uchun ruxsat berilgan